Paxta hosilining ertangi jahon standarti darajasida yetishishi ko'p jihatdan g'o'za barglarining sifatli to'kilishiga ham bog'liq. Joriy yilning 28-avgust kuni Ellikqal'a tumanida 2020-yil hosili uchun ekilgan g'o'zani sifatli defoliatsiya qilish, hosilni erta muddatlarda yig'ishtirib olishga dalalarni tayyorlash bo'yicha respublika ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Ko'rgazmali seminarni Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov boshqarib bordi. G'o'za defoliatsiyasi sifatli o'tkazish masalalari muhokama qilingan seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri Alisher Yakubov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining o'rinbosari Sobir Xo'jametov, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori o'rinbosari Qadirbay Bekmuratov, Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlari sektor rahbarlari, qishloq xo'jaligi sohasidagi klasterlar, korxona tashkilotlar va paxta g'allachilik yo'nalishidagi fermer xo'jaliklari va xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar rahbarlari qatnashdilar. Joriy yil tumandagi 236 ta fermer xo'jalikning 10740 gektar maydoniga chigit ekilgan. Yillar davomida orttirilgan tajribaga binoan tuman dehqonlari bu yil g'o'zaning Omad, Sulton navlarini ekishdi. Bu yil ham paxta yig'im terimi mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Mavjud 587 texnika 48 otryadga biriktirilib, barcha sharoit yaratildi. Texnikalarga xizmat ko'rsatish uchun ko'chma ustaxonalar dala boshiga chiqarildi. Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov ta'kidlaganidek, defoliatsiya ishlarini amalga oshirishda texnikalardan samarali foydalanishni nazarda tutgan holda barcha turdagi qishloq xo'jaligi texnikalari va texnik vositalar hamda defoliatsiya uskunalari mavsumga taxt qilib qo'yilgan. Ularning uzluksiz ishlashini ta'minlash maqsadida yonilg'i moylash materiallarining zarur zaxirasi yaratilgan bo'lib, dala boshiga maxsus mashinalarda yetkazib beriladi. Seminarda so'zga chiqqanlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining o'rinbosari Sobir Xo'jametov mavsum davomida qatnashadigan qishloq xo'jalik texnikalari va ulardan samarali foydalanish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli o'tkazish, dehqonchilikdagi muhim agrotexnik qoidalarga rioya etish borasida tavsiyalar berdi. Tadbir davomida ishtirokchilar mavsumga jalb etiladigan texnikalar, avux moslamalari, kol apparatlari tayyorgarligi va defoliant eritmalarning qo'llash jarayoni bilan tanishdilar. Amaliy seminar davomida defoliatsiya tadbirlari ko'rgazmali tashkil etildi. Seminarning yakuniy qismida mavsumni uyushqoqlik bilan o'tkazish borasidagi muhim vazifalar belgilab olindi. Shu kuni tadbir ishtirokchilari tumanda kuzgi boshoqli don ekish ishlarining borishi bilan ham tanishdilar. Bog'yob ovul fuqarolar yig'ini hududida Navoiy oq oltini fermer xo'jaligi dalasida tashkil qilingan 2021-yil hosili uchun g'o'za qator oralariga kuzgi boshoqli don ekinini ekish va agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish bo'yicha ham ko'rgazmali seminarda qatnashdilar. Seminarni Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov ochdi va boshqarib bordi. 2021-yil hosili uchun tumanda 260 fermer xo'jaliklarining 3800 gektar yer maydoni, shundan 2161 gektari g'o'za qator orasiga va 1639 gektari ochiq maydonlarga ekilishi rejalashtirilgan. Seminarda hosildorlikni oshirishning asosiy sharti bo'lgan g'alla urug'ini ekishdagi agrotexnik tadbirlarga qat'iy amal qilish, ekiladigan maydonlarni sifatli tayyorlash masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Ayniqsa yerni tekislash bilan bir paytda sug'orish ariqlarini ham tayyorlab qo'yish zarurligi ta'kidlandi. Bu ish g'alla unib chiqqach maysaga ziyon yetkazmasdan sug'orish, oziqlantirish imkonini beradi. Bu yil asosan bug'doyning hudud iqlim sharoitiga mos Asr va Krasnodar navlari ekiladi. Barcha maydonlarga 550 kg mineral o'g'itlar beriladi. Buning uchun talab qilinadigan mineral o'g'itlar zaxirasi yaratilgan. Ekish ishlarini uyushqoqlik bilan olib borish niyatida tuzilgan 12 ta otryadga 164 yuqori unumli texnika biriktirildi. Seminarda mutaxassislar tomonidan urug' tanlash, ekish me'yorlari, hosildorlikni oshirishning ilmiy amaliy jihatlari, g'o'za qator orasiga kuzgi bug'doy ekish agrotexnikasi bo'yicha tegishli maslahat va tavsiyalar berildi. Tadbirda ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga mutaxassislar tomonidan batafsil javob qaytarildi. Seminarda g'o'za qatori orasiga g'alla ekish ishlari amaliy namoyish etildi. Seminar ishtirokchilari g'alla eklayotgan maydondagi shudgorlash, tekislash, ekish texnikalarini ishlatish jarayoni bilan tanishdilar.